Assalomu alaykum barchaga, sizlar bilan Texnolam. Mana aziz do'stlar, videomizning ikkinchi qismini unda boshladik. Xo'p, bizlarga dastlab qog'ozlar kerak bo'ladi. Bu yerda mana va sugar, ya'ni shakar kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana chayli soda, chayli sodasi mana bu shakar. Mana bu sol, tuz, oddiy tuz. Mana bu chayli soda, ya'ni ichimlik sodasi, shakar, tuz, hamda bizlarga amiyachni slitra yoki azot yoki slitramiz kerak bo'ladi. O'shanaqa bironta bir mineral o'g'itimizdan foydalanamiz va ajoyib bo'lgan o'sha mahsulotlar qorishmani tayyorlab olamiz, qisqa qilib aytganda. Bunday bo'lsa, bularni hozircha bir ikkitasini olib qo'yamiz. Bizlarni videomizga xalaqit bermasligi uchun xo'p, bir chekkaga olib qo'yamiz bularni. Ko'rib turganingizdek, bunday bo'lsa, hozir ishni dastlab mana bu uni kesishdan boshlaymiz. Ya'ni salitimizni tag qismini yasab olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, asosan tag qismi xo'p, mana bunga to'g'ri keladimi yo'qmi? O'zimiz bilib olamiz. Ikki qismiga to'g'ri kelar ekan. Bunday qilib kesib bo'lmaydi va bunday qilib chizamiz sizlar. O'rta qismidan ko'rib turganingizdek, azizlar, siz ham mana shunday qilib chizib olasiz. O'zingizga moslab, moslagan holatda chizib olishingiz kerak bo'ladi. Tarzda chizib olamiz. Xo'p, mana chizib ham oldik. Oddiy mana baqalashga qopqog'idan. Demak, buni olib qo'yamiz. Ana endi buni kesib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, kesib olishimiz kerak bo'ladi. Kesib ham olamiz. Ko'rib turganingizdek, sizlar kichikroq holatda kesib olamiz. Chunki kichikroq hisoblanadi. Kesib ham oldik. Ana endi qo'yib turamiz. Qayt qismiga. Ashti to'g'ri. Ozroq zazor bor bu yerda. Shuni tashlaymiz. Ozroq. Endi bu bo'ldi. Ko'rganingizdek, pastki qismini siqib ushlab olamiz. Ichiga qo'ygan holatda siqib ushlab olamiz. Mana. Xo'p. Endi buni iskani chiqarish jarayoniga o'tamiz. Xullas, mana shu tarzda skovchadan ishlab yopib olamiz. Ko'rib turganingizdek, bu hozir kichikroq bo'ldi, bu ichiga ketmoqda. Undan keyin esa yana davom etamiz. Mana aziz do'stlar, mana orqa qismini ham yopib oldik. Ko'rib turganingizdek, o'rtasini teshib qoldirdik. Mana tayyor bo'ldi. Mana endi bunga o'zimizning qorishmalarimizni, rastvorlarimizni solib olamiz. Demak, boshladik. Dastavval bizga kerak bo'lgan idishlarni olib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, idishlarni olib olmoqdamiz. Bu yerga tuz, chayni soda, shakar, hamda amiyachni slitra kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasa azotlarni solsak ham bo'ladi. Xo'p. Ko'rib turganingizdek, ulardan kam-kam qismidan solib olamiz. O'sha bu yerga barchasini solib olishimiz kerak bo'ladi. Maxsus tayyorlangan mana bu. Ikki choy qoshiqda solsak yetadi. Osh qoshiq emas, choy qoshiq bo'lib turibsiz. Mana. Solib oldik. Mana. Mana endi buni og'zini yopib olib qo'yamiz. Buni ichki qismiga ikki xil mahsulot aralashtirilgan hisoblanadi mana shu.
Xo'p, olib qo'ydik. Tuzimizdan ham solishimiz mumkin, ikkita. Masalan, tuzdan ham solib olib bunga. Mana shu holatda solib olamiz. Masalan, shakarimizni solib olishimiz mumkin. Hozir. Solib ham oldik. Solib olgan qismlarimizni olib qo'yamiz. Mahsulotlarimizni olib qo'yamiz bu yerga. Mana ko'rib turganingizdek, ikkita mahsulotimiz tayyor bo'ldi. Bularni mana shunday holatda ichki qismiga to'kib olishimiz kerak bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek, ichki qismiga to'kib olamiz. Mana ichki qismiga solib ham oldik. Xuddi mana shu tarzda orqama-orqa mahsulotlarni barchasini qo'shamiz. Barchasini qo'shib olgandan keyin taxminan shu yerlargacha keladi. 3 xil yoki 4 xil mahsulot qo'shgandan keyin buni ustidan keyin do'stlar poriqni solamiz. Poriqni solamizdagini keyin o'ziga maxsus ip bor, o'sha ipdan qo'yamiz. Keyin qarabsizki, salitimiz tayyor bo'ladi. Xo'p, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Hozircha videomizni tugatamiz, ikkinchi qismini, 3-chi qismini, xo'p, 3-chi qismini olamiz va video tugaydi. O'shanda biz sizlarga eksperimentimizni, tajribamizning asosiy qismini va tajribamizni sinovdan o'tkazamiz. Sinovdan o'tkazganini ko'rsatib o'tamiz. Davay, bo'pti do'stlar, ko'rishamiz. Siz Texnolog kanalida bo'ldingiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing, kommentariyada fikrlaringizni qoldiring. Obuna bo'ling. Albatta do'stlaringizga ham ulashing, do'stlarni taklif qiling. Ko'rishamiz.